Assalomu alaykum do'stlar, qadrli mana shu Samandar Vlogs kanalini ashaddiy obunachilari. Do'stlar, mana shunchadan beri qachdi 2 haftadan beri bironta video qo'yilganim yo'q. Kanalimga nasib bo'lsa, to'ylarni o'tkazib oldik, eshitganlar bo'lsa. Assalomu alaykum do'stlar, qisqacha reklama. Bizda mana shu Samarqand klub Muay Thai murabbiy O'zbekiston sport ustasi Abdukarimov Faris. Ish kunlari soat dushanba, chorshanba, juma soat 15:00 dan 16:30 gacha. Kimda-kim zallarga qiziqsa murojaat qilishingiz mumkin. Endi nasib bo'lsa yaxshi kontentda videorolik olib borishni o'ylab turibman. Nasib bo'lsa yana bir 10 kunlar ichiga zakonli video qo'yaman. Sizlarga yoqadigan umiddaman do'stlar. Mana shunday meni hurmat qilib mana shu kanalimga o'tirgan obunachilarimga mingdan ming rahmat deb qolaman va kanalimda yangi bo'lsangiz, kanalimga sraz obuna tugmasini bosib, bitta-bitta videolarimga like bosib qo'yishingizni so'rab qolaman do'stlar. Yaqinda yana mana shu tez orada 10 kun ichida mendan bomba videolar kutib qoling do'stlar. Mana shu 10 kun ichida sizlarga yangi kontentda, yangi ko'rinishda video rolik qo'yaman. Qani do'stlar, sog'-salomat bo'linglar. Sizlar bilan Samandar Kubayev, Samandar Vlogs kanalini admini. Kimda-kim yordam, reklamalar bo'yicha xizmatlar bo'lsa, opisiyalarda nomerimiz qoladi, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin bo'lsa. Xayr, sog'-salomat bo'linglar.